Kim bana birinci katarda otur, ben bir yolda birinci gibi otur. Sen noyinsaf gılan injiner, ama kuturgen mi sana? Etkana bana bu yangi kegen eken, 10 yıldan beri işler, ne için elektrik tarmakları boyunca fakat adamlar ki dot dedi. Sen ne kıldın? Ben bu layak prokurordan hemen altı iltiması sorayım ben. Bunu ona cevapgarlık meselesini korup çıkışımız gerek. İyi, kontrolni, revizyonni upravleniye. Hatamov. Toluk revizyon kılasan, imunna hamma yönelişler baş injenerge karatılış gerek. Şimdi imi yok bana. Bir hafta denge ben gelip kılıp, bana huzurumda baş injenerinin hatta hareketleri boyunca muhakkama kılmıyor. Ben hamma korkutmak istemez mi? Birinci iyilik günü, yani iki hafta denge, şambı günü şurada sayar kabul otuzamız. İyi fukaralar kaysi ötken sefer keldim, yeçilmedi degen bosa, o adam bizde aramızda buluşu mümkün olmaz. Aynıksa, Umid Nazarov. Çündün mü yok mu? Bana iki tane non koruyun bilen bir gelikti. Hama meselesi ki mablağını hem kıbergenmiz, yeçimini kıbergenmiz. İlk asası, mablağını verip koygenmiz. Ya meselen var mı? Ne mi deyse, hama nersen kıbergenmiz payada uçun. Lekin joyiga qo'yilmagan. 2 yildan beri transformator o'rnatilgan, ulanmagan. 2 yildan beri stalbob qo'yilgan, o'rnatilmagan. Bu nima deganga, ve noinsob. Injener bo'ladigan bo'lsa, nimaga qilinmagan? Hammani ustidan kulib, rahbar keladi, ketadi, men doimiy deb o'yladingmi? Ha? Nimaga ulgurmaysan? Hamma nimaga 2 yildan beri ulgurmaysan? Hamma viloyatlar ulguradi, bitta sen ulgurmaysan. Yok, keçiresen, adal jinanı var uyunga kıygen, bolenge adal jinanı, utkızı koygen busun, hotunin adal jinanı kıygen. Devlet giyemez. Devletten oylik ol yapsan, devlet seni utkızı koygen. Ne mege bacarım ise? Vicdanın yok boleygen sen sen. Törtte sektör. Ayıp koyan, mazur ben sen kanmenge taşa birilerde. İspal nitirli bilmiyorum ben. Taşa isen de gene ki ben nişte tüşken bosa, kimdi anaka sektör edin. Nazar har kuni so'raysan, viloyat rahbaridan ham so'raysan, o'zing mas'ul bo'lsa o'zingdan so'raysan. I 10 kundan keyin menga kelib, mana bular bajarmayapti mana aytganimdangina, mana noinsob elektrotsiya. Mana bu mamnuniga bo'lyapti deb aytishing kerak. Qaysingni sektoringda bo'lsa boshing bilan javob berasan. Nazoratni qilasan deganiki, olib borib kelishing kerak. Viloyat hokimi sifatida men senga topshiriq beryapman 4 oyga. Viloyat tashkilot rahbarlarining ustidan ham nazorat o'rnatsan kerak bo'lsa. Qabulxonangda o'tiradi viloyat rahbari kerak bo'lsa. Çinliğim yok mu törtü oyunu? Orun basarlar yönelişi boyunca. Yönelişi boyunca. Bana bu garizontal sektörler. Orun basarlar vertikal. Mesela sivet, yol, su ve hakazalar boyunca sen noinsaf, kuruluş boyunca orun basar. Çelek zona boyunca hakimde çelek zona boyunca orun basarı. Çinliğim yok mu? İçtimai mesele boyunca var. Birinci orun basarga kalaydıken mesele var. Xotin qizlar masalasi bo'yicha masalalar bor. Bu sharmandagarchilik bu. 7900 nechta bo'ldi? 1000 ta ariza tushdi. Shuni nechta anaqadan? 786 ta bitta tumandan tushyapti. Va sening yuzing. Birontang ishlaganing yo'q. Mana kecha odamlar ana qilishini ham aytib beraman. Kecha ham davlatimiz rahbari tomonidan bitta yo'lga 12 milyar so'm pul ajratildi mana. İşte, mana shu payariqqa 12 milyar so'm mablag' ajratildi. 12 boshqa tumanlarga mana bundan kattaroq Pazdorg'on tumaniga ajratil 6 milyar 800 ajratildi bor-yo'q. 2 barobar ko'p payariqqa ajratib berildi. Transport anaqa bo'yicha, transformator boshqa bo'yicha 100% mablag'ni ajratib qo'yganmiz. To'g'rimi nazar? Oqtosh Yangobodga ichimlik suvi tortish. Ummog'anda mana kecha ham yana biz qo'shimcha mablag'ga 9 milliard so'mga mablag'ga payariqqa deb berdik. Payariqdan nima bo'ladigimizni qilib beramiz deb. Lekin birontang tortmayapsan. Mana hammani olti aytayapman. Agar xulosa qilmaydigan bo'lsang, nafaqat to'rtta sektor, nafaqat viloyat tuman hokimining o'rinbosarlari, balki tarmoq rahbarlari ham hammasi kallasiga olinib ketadi ishdan.
eksperiment qilamiz. Davlatimiz rahbari Surxondaryoda hammasini almashtirgandi. Xuddi shunaqa payariqda hammasini fuqarolar bilan muloqot qilishga loyiqasiz deb turib, xulosa berib hammangni almashtiramiz. Lekin tizimda ishlamaysan bironta. Tizimdan ishlatmaslik sharti bilan biz taqdimnoma kiritamiz. Bugun uxlamay ishlashing kerak. Xalqqa xizmat qilish bu baxt saodat hammamiz uchun. İşsiz bo'lib uyda o'tirsang, bironta odam aliga olmaydi salomingga. Bugun Xudoga shukr deyishing kerak. Xalqni oldida yuribmiz. Ko'pchilik or biladi. Mahallalar rahbariyat so'ramagandan keyin mahalladagi beshikda ham ish bo'lmaydi Rahmatjon Toshnazar. O'tiradi hammasi. Agar mana shu tikka turgan rahbarlar mushti bir joyga qo'yib turib qattiq tizim bilan talab qiladigan bo'lsa, hech qanaqangi bu yerda 999 ta murojaat bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin 200 ta bo'lishi mumkin, boring 300 ta bo'lishi mumkin. Bu egasizlikdan dalolat beradi. Xulosa qilib, 1-iyul kuni shanba kuni shu joyda soat 7:00 dan qabulni boshlaymiz. Hammang bilib o. Mahalla bo'y yurishing kerak. Sektorlar, mahallangdagi odamlar dardini eshitishing kerak. Subsidiya ber deb keladi. Subsidiya xo'p, mayli. Desak, boshlang'ich badali pulim bor deya. Boshlang'ich badalga pul bo'lsa, subsidiya nima keragi bor? Subsidiya degan 10%lik to'lov degan. Ashabda bankirni chaqirib, kredit oformat qilib, 15% pulini to'latib, masallarni yechib qo'ysa bo'ladi-ku. Xotin-qizlar nima uchun shuni qo'ymaydi anaqaga? Nima uchun birinchi o'rin bozor shug'ullanmaydi? Nima uchun sektordagi shug'ullanmaydi? 4 ta sektorga prezidentimiz 80 ta ishdan bo'shagan, ya'ni odamlarni bergan. Mustaqil odamlarni bergan. Ularni ishlatish kerak 20 ta odamni bitta sektor rahbari. O'sha 20 ta odamni ishlatsa o'zi masala ham kam qoladi. Bularning hammasini boshini qovushtirib, aravani tortadigan lokomotiv bu hokim hisoblanadi. Hokimda gap ko'p. Agar hokim mana shunaqa tomoshabin bo'lsa, komanda ham shunga aytadi. Qovun-qovundan ko'rib rang oladi. Oldida turgan nur bo'lib turin. Lokomotiv bo'lib turin. Shaxdam qadam tashlab oldinga intiladigan bo'lsa, hamma shunday ketadi. Bo'lmasa o'likka o'xshab o'tiraveramiz. Kim tushunmadi? Hamma tuman rahbarlari, viloyat rahbarlari quloqingiz quyib oling. Kecha 16-17 iyun kuni qabulda bo'lgandim, bo'lmadi deb keladigan bo'lsa, unda o'sha kim bo'lishdan qat'i nazar, ikkita qo'lim o'sha rahbarni yoqasida bo'ladi. Qanday qabul qilsang, shunday qabul qil. Qiziqtirmaydi seni nima deb o'ylashing, nimani qabul qilishing. Qiziqtirmaydi. Sayyor qabul tugadi, salomat bo'lingizlar.